mo'ynoq tumani Toshkent viloyatiga biriktirilgan. Ha, Toshkent bilan viloyat birgalikda. Bu nimani anglatadi? Bu birga ishlaysizmi, hamkorlik qilasizmi yoki u yerdan sarmoya jalb qilinadimi? Ya, bu yerdan baribir endi o'sha Toshkent viloyati Mo'ynoq tumaniga birga ishlash sifatida, viloyat sifatida bizga biriktirilgani, o'sha bizga qaysi, masalan, biz eng chekka hudud tumanlardan biri bo'lgan bo'lsak, biz rivojlanayotgan qaysi sohalarimiz bor, o'shalarni rivojlantirishimiz kerak. Ayrim sabablardan, masalan, iqtisodiyotning asosiy drayverlarini topib turib, uni haliyam rivojlantirish. Toshkent viloyatining bugungi kunda Mo'ynoqdagi qilayotgan ko'magi va yordamlaridan biri, masalan, o'sha asosan tadbirkorlarning, o'sha Toshkent viloyatidan kelgan tadbirkorlarning bugungi kunda Mo'ynoqda faoliyat yuritishi va keyinchalik uni kengaytirish. Masalan, o'zingiz hozir Orol dengiziga borgan bo'lsangiz ham o'sha yerdagi Aral Plaza dam olish maskani o'zi ham o'sha viloyatlardan kelgan tadbirkorlarimizning Mo'ynoqqa qilgan investitsiyasi. Toshkent viloyatini bugungi kunda faqat bitta u tadbirkorlik emas, aholini ijtimoiy himoya qilish, masalan, uy joyga muhtoj bo'lgan fuqarolarni yangidan uylarini qurib berish bo'yicha ham katta yordami qilinyapti. Bu bo'yicha ham alohida qaror qabul qilingan va bugungi kunda o'zining faoliyatini hali ham davom ettiradi va Toshkent viloyati bilan har yili Mo'ynoqni qanaqa rivojlantirish bo'yicha dastur qabul qilib, o'sha bo'yicha ishlar amalga oshirmoqda. Yana boshqa qaysi viloyatlardan kelishyapti? Yo'q, o'zi bizga Toshkent viloyati biriktirilgan asosan o'sha bilan ishlash kerak. Ular bilan ishlaysiz. Masalan, Vodiydan, Voxadan boshqa? Yo'q, boshqa. Tadbirkorlar yo'q. Endi xalqaro e'tibordasiz. O'zbekistonga kelgan xalqaro delegatsiyalar aksariyat hollarda mana biz kuzatamiz, Qoraqalpog'istonga borishni va Mo'ynoq bilan tanishishni xohlaydi. Ulgurmasa ham shu rejada bo'ladi, juda bo'lmasa. Albatta, Birlashgan Millatlar Tashkilotining bir necha agentliklari bu yerda faoliyat yuritadi, ya'ni e'tiborida mana shu joy ularning. Bundan nima naf, ya'ni buning nafini, foydasini siz bir shu yerda yashaydigan inson sifatida, shu yerni boshqaruv, shu yerning boshqaruvchilaridan biri sifatida sezasizmi? Albatta, endi bu yerga kelgan paytda masalan, o'zi aytgan delegatsiyaning ko'pchiligi o'sha yerda bo'ladi. Asosan mana biz turgan joylar va yana o'sha Orol dengizidagi holatlarni o'rganish qilamiz. U bo'yicha ham albatta o'zining samarasini, endi qanaqa natijasini beradi demoqchisiz, baribir o'sha kelgan delegatsiyalarni o'sa baribir ko'rib, bugungi kundagi Mo'ynoq tumaniga qanaqa yordam berish bo'yicha o'zining takliflarini albatta bizlar tuman hokimligiga bilgan o'tirgan holda o'sha takliflar ishlab chiqiladi va o'sha bugungi kunda yordamlari berilmoqda va buni biz ko'zimiz bilan ko'rishimiz. Masalan, o'sha dengizga boradigan joylarni qumlarni ushlab turish, saksovullarni ekilishi va o'shalarga ham mablag'larning qanaqadir jalb qilinishi, bundan tashqari turizm, boshqa sohalarni rivojlantirish, masalan Mo'ynoqda o'tkaziladigan tadbir, xalqaro tadbirlarni o'tkazish ham ularni bizga hissalari bor albatta. Ya'ni beg'araz yordam bu tomonlarga ajratilgan yetib kelyapti. Kelyapti. Chunki mana Amerikadan ham o'zimiz ham yoritdik tibbiy uskunalar. Ha. Ular katta miqdorda emas, misli ko'rilmagan miqdorda emas, lekin ulardan maqsad Qoraqalpog'iston ahliga, xususan Mo'ynoq ahliga ko'mak berish. Ha, to'ppa-to'g'ri. Masalan, hozirning o'zida ham o'sha Mo'ynoq tibbiyot birlashmasini yana yashil klinikaga aylantirish bo'yicha ishlanyapti hozir. Endi deyarli bir yilcha bo'lib qoldi ishlab, har nimalarni ko'rib chiqadi. Xudo xolasa yaqin yana bir yil ichida o'sha Mo'ynoqdagi tibbiy soha yana ko'tariladi degan biza o'zimizni niyatimiz bor. Bu bo'yicha albatta reja bo'yicha ketyapti. O'sha ham xalqaro tashkilotlarning bizlarga ko'rsatayotgan beg'araz yordamlarining bitta namunasi desak ham bo'ladi. Sil kasalligi bo'yicha ko'rsatkichlarda aynan Qoraqalpog'istonning shu qismi muammoli deb ko'rsatilar edi. Hozir vaziyat qanday bu borada? To'ppa-to'g'ri. Oldin baribir eng birinchi buni aytish kerak. Baribir o'sha bundan yana 10 yil orqaga qaytadigan bo'lsak, birinchi navbatda odamlarning ovqatlanish tartibi, undan keyin bu Orol dengizidan ko'tarilgan chang to'zonni albatta o'pka nafas olish kasalliklariga birlamchi sabablardan biri hisoblanadi. Endi ikki faktorni barib sanab o'tish kerak. O'sha yana o'sha saksovullarga, bu bekorga ekilmagan o'sha shuncha gektar joyga. Hozir men o'zim Mo'ynoqliman, o'sha Mo'ynoqda tug'ilib katta bo'lganman. Bugungi kundagi o'sha changni ko'tarilishi deyarli menimcha bir 70-80%ga kamaygan. Bu albatta aholining sog'liq nimasidan ko'rinadi. Undan keyin
бүгүнкүндөгү мойнокто жашаш шарайыты жакшы болгону сары адамдардын өзү оокатланышы ва ошо өзүнүн гигиеник талаптарга рая кылышы жакшы болмокту. Энди азыр сыр кесалиги туура алдын көпүрөөк болгон ошо айткан факторлор саны бүгүнкүндө кескин кеменишке эришкен. Бул албатта факат врачтардын, тыббий ходумдардын нымасы эмес, экологик вазияттын баркарлашы, ондон кийин албатта адамдардын өзүнүн гигиеник талаптарга рая кылышы. Бул боюнча эмне демекчи, тыббий маданият шакылданмакта. Сон барма анык сонуну биласызбы? Энди азыр сонун билмейм, лекин баары бир менимче 70-80%га кемейди. Mehnat migratsiyasiga ozgina qaytmoqchiman. Endi u masalan biz bilamiz, O'zbekiston hukumati xohlaydi, agar fuqarolar chet elga borib ishlab pul topishni xohlasa, bu borada ya'ni qarshilik yo'q. Ya'ni oldingidan farqli o'laroq hozir hukumat mehnat migratsiyasi chet elda topilayotgan pul O'zbekiston iqtisodiyotining ajralmas qismi ekanini, muhim bir ko'rsatkich ekanini tan oladi. Va bu yerda ham shu, to'g'rimi, Qoraqalpog'istonda ham. Ha, bizda endi migratsiya to'g'ri aytdingiz, baribir bu bo'yicha hech qanaqa cheklov yoki boshqa narsa yo'q. Hozir qonuniy migratsiyani o'ziga ham yoshlarning boshqalarning e'tibor kuchli. Asosan masalan, hozir bizlarda ingliz va nemis tillarini o'rganib, o'sha Germaniyaga borib ishlashi, boshqa bo'yicha ham amalga ishlar amalga oshadi. Birinchidan bu yoshlarni birinchi navbatda tilga o'rgatish, undan keyin qonuniy yaxshi daromadga ega bo'ladigan ishlarga chiqish bo'yicha bizda hech qanday cheklovlar yo'q. Bu bo'yicha ham baribir aholi bankka ko'maklashish markazi tomonidan ham dasturlar qabul qilingan. Bu bo'yicha ham ishlar amalga oshirilmoqda baribir. Qancha odam hozir mehnat migratsiyasi Mo'ynoq tumanida? Endi mehnat migratsiyasi 3000ga yaqin aholining qancha qismi? Endi mehnat migratsiyasi o'zingiz bilgandek kunlik o'zgaradi ekan sifra. Har kuni bitta odam borishi bitta kelishi. Menimcha Mo'ynoq tumanida o'ziga hozir lekin deyarli kamaygan avvalgidek. Endi rasmiy va norasmiy raqamlar bor. Ha. Rasmiysi masalan qancha sizga ma'lumi? Menimcha oilama oila xonadonma xonadon hisoblanadi-ku, to'g'rimi? Menimcha endi mehnat migratsiyasida yurgan kamida bir 708 ta odam bo'lsa kerak. Undan lekin undan yuqori. 708 da, ya'ni 1000 ga ham yetmaydi. Yo'q, 1000 ga ham yetmaydi. Chunki aytyapman-ku, hozir asosan o'sha migratsiyaga borib ishlagandan ko'ra, o'sa Mo'ynoqni o'zida aytayotganim bitta asosiy sohani drayver bo'lgan Oral Artemiyasini o'sha yig'ishga borgan daromadi undan ko'proq bo'ladi baribir. Qancha xonadon bor hozir Mo'ynoqda? Tumanda, tuman juda ham katta. Ha, hudud jihatdan katta. Hudud jihatdan biz bilmas edik, hatto masalan mana biz borib kelgan Orol dengizi sohillari ham Mo'ynoq tumani ekaniga. Ya'ni biz bu yerdan 4 soat yo'l yurib dengiz bo'yiga bordik, hammasi Mo'ynoq tumani. Mo'ynoq O'zbekistondagi eng yirik tumanlardan biri, hududiy jihatdan. Endi u tomonlarda xonadonlar yo'q. Bu yerda xo'jaliklar deyarli yo'q. Bor orolida kichik-kichik ovullar, lekin orolga yaqinlashganingiz sari inson hayoti ko'zga tashlanmaydi. Lekin umuman mana shu tumanning aholi eng zich joylashgan qismida qancha xo'jalik bor? Endi Mo'ynoq tumanida 5640 ta xonadon bor. Endi asosiy zich joylashgan albatta tuman markazi. Bu shu Mo'ynoq tuman markazining o'zida ham 12 mingdan ortiq aholi shu yerda yashaydi asosan. Undan keyin tarqoq. Shundan demak 1000 nafari ham mehnat migratsiyasida emas deyapsiz rasman. Ha. Rasman. Chunki bar mehnat migratsiyasi bo'yicha ham bar biz har oylik hisobot olamiz. Masalan, ichki ishlar bilan vazirlikdan o'sha nimadan chegara qo'shinlari o'tgan nima bo'lsa integratsiya qilingan bo'lsa, o'shadan abonement olib turamiz. Endi masalan, ko'payishi mumkin, undan keyin 1.5 mingga borish. U yerda baribir ishlash uchun, dam olish uchun, boshqa narsa uchun ketganlar ham bor. Bu hozir menga aytayotganingiz faqat ishlash. Ha, migratsiya. Va keyin odamlar rostdan aytmaydi, u ham bor. Ya'ni qayerdaligini, nima uchun ketganini yashiradi. Va bir narsani biz bilamiz, masalan, O'zbekistonning boshqa hududlarida ham agar uzoq yillardan beri yurishgan bo'lsa, u ketgan va bilmaymiz deyishadi odatda. Ya'ni aynan mehnat uchun qidirib, ish qidirib Rossiyaga ketdi yoki boshqa joyga ketdi deyishmaydi-da. Ketgan bilmaymiz. Ya'ni hukumat so'raganida odamlar haqiqatni aytmaydi. Nima uchun qayerda yurganini. To'g'ri, endi unda bo'lgan bo'lgan ham endi baribir endi biroq lekin hozir aytishimiz mumkin, faqat men yoshlarni o'zi asosiy yo'nalishim yoshlar bo'lgan sababli aytishim mumkin. Bugungi kunda o'sha chet eldagi yoshlar bilan mayli o'qishga ketsin, mayli ishlashga ketsin, ular bilan yoshlar yetakchisi lavozim bor bizlarda, masalan o'sha yoshlar yetakchisi ko'proq aloqada bo'lib video konferensiya, sektor rahbarlari ham uchrashyapti. Bu bo'yicha bizlarni pressamizni nimamizni ko'rgan bo'lsangiz, o'sha yerda ham yoshlar imkon qadar u yergacha aytganingizdek ketdi bo'ldi, bizdan qayerga ketganini bilmasligimiz, eng kamida
xabar olib, hormasini aytib, o'sha bu yoqda biz bor ekanligimizni va o'sha doimiy e'tiborda ekanligini bildirib qo'yishni bu narsalar baribir ishlab kelmoqda. Ya'ni bor hozir shunday aloqa. Bir narsa hozir mana e'tiborimni jalb qilyapti. O'tgan safar kelganimda ham ko'rgan edim. Sayyohlar bor bu yerda, kelib turishadi aytganimizdek va bolalari bilan kelishadi. Mana hozir qarang. Xorijlik bir oila shu yerda yuribdi, ko'rsatsak. Va mana ular kichik oila emas va mana shu issiqda kelib, bu yerdagi tarixni, bu yerdagi manzarani o'rganib yurishibdi. Ya'ni bu narsa qiziq. Biz Orol dengizi sohilida ham shuni ko'rdik. Oilalar kelishgan va ular o'ziga xos bir tarbiyaviy soat o'tkazayotgandek bu yerda, bilasizmi? Mashg'ulot o'tkazayotgandek, ya'ni qara nima bo'lgani qilimga, O'zbekistonning bu qismida qara dengizga nima bo'lgan, qara dengizning tagidagi balchiqni qara o'rgan debdi. Endi odatda oilalar Walt Disney istirohat bog'iga olib boradi. Farzandlarini, to'g'rimi? Luna parklarga olib borishadi, suzish uchun, deylik, suvlarga, toza suvlarga olib borishadi. Lekin chet eldan minglab kilometr yo'l yurib, burga kelib, mana shunday ilm olishayotganini ko'rish juda ham qiziq. Ha, yaxshi holat albatta, baribir. Ya'ni Mo'ynoq shu qadar jalb qila olyapti turistlarni. Ha, to'g'ri. Nimalar qilishingiz kerak? Va sizga boshqalar bu borada qanday yordam bera oladi? Bilaman, bu juda ham umumiy savol hozir, lekin Mo'ynoqqa ko'proq odam kelishdan manfaatdorsiz. Albatta. Sayyohlar kelishdan manfaatdorsiz. Turizm salohiyati bor, chunki tabiatni shu ahvolda ko'rishning o'zi o'ziga xos bir sarguzasht, o'ziga xos bir, deylik, qiziq bir jarayon. Lekin ko'p emas sayyohlar. Siz kutganingizdek emas, to'g'rimi? Endi to'g'ri, bu bo'yicha ham biz asosan o'sha turistlarni jalb qilish bo'yicha o'zimiz dastur qo'yganmiz. Masalan, xalqaro festivallar, 99 turli taom gastronomik festivalimizning o'ziga qo'shni davlatlardan va o'zimizni ichki turizmni aholining kelishi, bular Sixiya elektron musiqa festivalining o'zida ham o'sha yaqinda o'tdi. O'sha 4 kun davomida o'tkazilgan bo'lsa, 15 mingdan ortiq ishtirokchilar kelgan. Ya'ni bu Mo'ynoqning teng yarmi xolis desak ham bo'ladi. Bundan tashqari biz o'sha ralli Mo'ynoq, ya'ni avtoralli bo'yicha ham respublika bo'yicha qo'shni davlatlardan Qozog'iston va Qirg'izistondan ishtirokchilar kelib qatnashib ko'paymoqda. Bu har yili bo'ladigan tadbirlar. Faqat bizlar bilan to'xtab qolmoqchi emasmiz. Endi reja qilyapmiz. Har oyning o'zida Mo'ynoqda faqat bu O'zbekiston ko'lamidagi emas, xalqaro ko'lamdagi tadbirlarni rejasini ishlab chiqyapmiz va shu bo'yicha biz rejalarimizni qilganmiz. Bundan keyin ham turistlarni sonini ko'paytirish. Albatta, bu turistlarning ko'payishi birinchi navbatda iqtisodiyotning rivojlanishiga, har bir Mo'ynoq tumanidagi xizmat ko'rsatish, ovqatlanishiga, boshqa joylarga ham o'zini ta'sirini ko'rsatadi va rivojlanishga turtki beradi deb o'ylaymiz. Bu bo'yicha ham endi biz reja qilyapmiz. Jang aytganimdek, har oyda bitta tadbirni, faqat bir tadbir bilan cheklanish emas, o'sha tadbirlarni tashkil natijasida Mo'ynoqda, chunki kelgan bir turist bu yerda yaxshi qanaqadir tadbirlarni yoki ishtirok etgan narsalar yaxshi nimagan bo'lsa, keyingi safar yana bitta turistni olib kelishi mumkin va shuni maqsad qilganmiz. Bizlar asosan Mo'ynoqni o'zida turizm salohiyatini hali ham rivojlantirish bo'yicha ishlamoqdamiz. Hokim bizga kecha aytdi, 20 mingdan oshiq sayyoh kelib ketdi o'tgan yili deb. Bu yil hozirgacha qancha, bilasizmi? Endi aytayapman, hozir bitta o'sha Sixiya elektron musiqa festivalining o'zi 15 mingta odam kelgan bo'lsa, hozir u raqam ko'payadi va biz turistlarning sonini qiladigan bo'lsak, shu yili menimcha kamida bir 30 mingta turist Mo'ynoqqa kelib ketishi reja qilingan baribir. Va bu turizm hozir Mo'ynoq iqtisodiyotining qancha qismi? Endi Mo'ynoq iqtisodiyotining asosiy qismlari bir desak bo'ladi. Chunki baribir bitta turist kelgandan keyin va u albatta bitta joyga kirib ovqatlanadi, muzeylarni tomosha qiladi, o'sha gostinitsalarga yotishi bilan Mo'ynoqqa eng asosiy daromad keltiradigan sohalarning biri hisoblanadi. Va qancha mehmonxona bor hozir Mo'ynoqda? Mo'ynoqda hozir endi faqat mehmonxonamiz, hostel, ya'ni mehmonxonaning o'zi 6 ta mehmonxona, 20 dan ortiq hostellarimiz bor. Chunki Mo'ynoqda o'sha tadbirlarning ko'pligi paytida mehmonxonalarga odam yetkazish ham qiyin bo'ladi. Chunki aytayotganimda bitta 4 kunlik tadbirning o'zida
15 мың адам келген болса, бүгінге ахалам өргенген өздерінің үйіні хостелдер сұпатыда шәкілдендіршіке ва оша қызмат көрсетішке ахалам өргенген қазір күнді. Демек, ойлаларға ғам, мехмонлар қойлады. Қойлады, әлбәтті.